mana shu ishlarni shu holatda ham qoldirib davom etsak bo'ladida. Hech qanaqa videosiz. Surxondaryo viloyatidagi birinchi oilamiz Denov tumanidamiz biz azizlar. Bismillah, ayon yechmalik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Mirza. Kim? Mirza. Qoriya demoqchi. Qoriya. Mashalloh. Iloyim, qoriya bo'ling. Ha, mana sizga. Uy jonim qizim, ana mashalloh. Bular nurli kelajakda, xotirjamlikda o'qib, kulib, shu yurtga muhabbat bilan katta bo'lishlari kerak. Bu uy o'zingizlanki emasa? Qanchadan beri turasizlar? 4 oy. Qancha turasiz? 4 oydan beri. 4 oydan beri. O'z uyli bo'lganmi? Oldin xo'jayinimniki bor edi, lekin o'zlariniki emas edi, qaynona qaynotamniki edi. Vafot etganlardan keyin. Qancha bo'lib vafot etganlar? 2022 yil. Juda og'irda bolalarni oldi bunaqa mavzularda gaplashishlik. Lekin boshqa imkoniyat qolmayapti, boshqa imkoniyat qolmayapti sizlarni. Harbiylarga yetib borishligi uchun oxir shu bolalarni oldi ham shu mavzuda gaplashishga to'g'ri kelyapti. Qarang qanaqa holatga kelib qoldi. Oldin bir bolani oldi, yetim deyishlikka qo'rqardi-da. Hozir qarang qanaqa holat kelib qoldi. Bemalol yetimlarning haqqini ham yuboramiz. Ularni ko'rib turib ko'rmaslikka ham yuboramiz. Ular kelib oldimizda iltimoslar qilib, amakijon, yordam bering, desa ham beparvolarcha o'tib ketamiz qahri qattiq bo'lib. Mana qarang qanaqa ahvol kelib qoldi. Nima qoldi yana, nima qilish kerak? Shu bolalar yalang'och ko'chada yugurib berish kerakmi bir bizni uyg'onishligimiz uchun? Nima qilish kerak bundan ortiq? Alloh taolo eslatadi, ogohlantiradi va ungaki banda bir xulosa chiqarib, jo'yali bir qadam tashlamasa, amalda buni isbotlamasa, u joyga balo keladi. Alloh halok qiladi bu qavmni. Alloh saqlasin. Biz sizni yaxshi ko'rganimizdan azizlar qayta-qayta gapiramiz. Bilasizmi? Mana shu ishlarni shu holatda ham qoldirib davom etsak bo'ladida. Hech qanaqa videosiz. Alhamdulillah, atrofimizda o'zimiz yaqinlarimiz bor, saxiy boylarimiz bor. Shularni o'zi bilan kifoyalanib, bir oyda 30 tam 40 tam oylanib, otalik qolib, shu bilan tinch xotirjam yashasak bo'ladida. Hech kim malomatiga ham qolmaymiz, tuhmatlarga ham qolmaymiz, fitnalarga ham qolmaymiz. Tana sihatligimiz ham, omonligimiz ham, uyidagi halovatimiz ham o'zimiz yonimizda qoladi. Shuni qilsak bo'ladi. Bir o'ylab ko'ring, nima uchun shuni qilmayapmiz? Nima uchun? Chunki Allohga muhabbatimiz bor, yurtga muhabbatimiz bor, odamlarga muhabbatimiz bor. Bularni ko'rganda bularga muhabbatimiz bor. Anonschi, nargischi, bunischi, bunisi ham bir-biridan kam emas-ku. Bular nima qiladi? Hozir bunga bersak, anons qarab tursa mo'ltirar. Unga ham yetkazishimiz kerak-ku degan bir qalbimizda o'kinch bor-da. Tushunyapsizmi? Shu g'am bor. Safimizga qo'shiling. Safimizga qo'shiling. Bu saf saodatlilarning safi, bu saf haqiqatni ko'rganlarni, anglaganlarning safi. Bu saf inshaalloh Alloh rozi bo'ladigan saf. Va bu safni boshida kim turibdi bilan? Biz suyganimiz, yaxshi ko'rganimiz, sevgi izhor qiladiganimiz Habibimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turadilar bu safning oldida. Shu safda bo'lishlik baxt emasmi? Saodat emasmi? Alloh gunohlarimizni kechirsin. Ya Rob, bizlarni kechir. Ko'pda xatolarimiz. Nafsimiz haddidan oshgan. O'zimiz nafsimiz bilan bog'liq bo'lgan chegaralarni katta qilamizda. Allohni buyurganlarning chegarasini tor qilib qo'yamiz, kichkina qilib qo'yamiz. Aslida teskarisi bo'lishi kerak. Nafsingizning chegaralarini toraytiring. Alloh buyurganlarni, haqiqatda arziydiganlarni chegarasini kattalashtiring. Jonim qizim, mana asal qizim qarang. Mana qo'lim mushab turibdi, ko'rasizlarmi?
qo'li mushab turibdi. Shu qo'llar qayerga yetaklaydi bizni? Bir o'ylab ko'ring. Qayerga yetaklaydi? Shu qo'llar bizni jannatga yetaklaydi. O'zimiz ojiz bo'ladigan lahzalarda, hattoki ota-onangiz ham sizga yordam bera olmaydigan lahzalarda mana shular shafoatchi bo'ladi. Mana shularni xursandchiligi sizni Allohning roziligiga yetkazadi. Allohning arshini soyasida turasiz qiyomat kunida. Mana qizim. Bol jonim qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Men sizlarni yig'latmoqchi emasman. Jonim qizlarim, asal qizlar, hammasi yaxshi bo'ladi. Biz sizlarni yoningizdamiz. Esingizdan chiqarmanglar, yaxshi insonlar bor. Yaxshiligingiz, yaxshilik bor. U yaxshilik o'lmaydi. Mayli kam bo'lsa-da u bor. Va men hech shubhasiz aniq ishonamanki, bir zarra yorug'lik, bir parcha mana shu kichkinagina bo'lsa-da, u butun zulmatni yorug'likka aylantirishga qodir. Mana shu qadar inshaalloh qalbimizda ishonch bor, umid bor. Aniq bir Allohning qudratiga, Allohning rahmatiga, bu ishlarni nuri saodatiga ishongan holatda mana shu ishlarda bormiz. Hech shubhasiz. Siz kelasizmi? Kelmaysizmi? Bu ish bo'laveradi, yuraveradi, to'xtamaydi. Faqatgina o'zingiz uchun aniqlab oling, siz qaysi safdasiz. Men bugun bir insonga aytdim, mana shu Termiz shahrida baland qavatli imoratlarni, yangi domlarni quradigan tadbirkor akamizni qo'llaridan yetaklab olib kelibdilar-da. Aka, mana shu bizni yangi tadbirkorlarimizdan, saxiylarimizdan aytdim, yo'q demasdan keldilar. Xudo xolisi yordam bermoqchilar edi. Men aytdimki, aka dedim, sizga eng chirin joyini aytaymi? Siz mana shu odam hozir qo'lidan yetaklab, shunga dalolat qilib, shunga sababchi bo'ldingiz dedim. Sizga hozir misol uchun yetimga bitta uy olib beringsa, olib bera olmaysiz. Lekin inshaalloh ertaga shu odam bitta uy hadya qiladi-ku, shu odam qanchalik ajr olsa, sizdan xuddi bitta uy hadya qilganchalik ajr olasiz. Pulingiz bo'lmasa ham dedim. Bu haqiqat. Sababchi bo'lgan insonni Alloh o'sha bergan insonni hech kam qilmagan holatda mukofotlaydi ajr savoblari bilan. Mana eng shirin joy. Va to shu uy bor ekan, shu uyda mana shu farzandlar xursand bo'lib yashar ekan, sizni haqqingizga o'tganingizdan keyin ham savoblar boraveradi. Sadaqa joriya mana shu. Bu uy o'zingizlankimi? Kvartira. Mana. Nechta pul to'laysiz bunga? 1 million. Nima bilan tirikchilik qilasiz? Tiqqisi 40 ming boquvchisini yo'qotganlik haqida pul olaman. Keyin bir oyda 15 kun ishlayman. Bolalar kim qaraydi 15 kun ishlaganingizni? Bolalarimni birga olib boraman. Assalomu. Nima ish qilasiz? Men istalovoyda salatchi bo'lib ishlayman. Ha, 15 kun. Nechadan nechagacha? Soat 8dan 6:30 7gacha. Ha, asal qizlarimizni ham bilasizmi jonim meni? Bal kattalarimiz baraka topsin, bolalarimga indamaydi. Shu birga olib birga kelaman. O'tgan ish pul olasiz. 80 ming kuniga. Bular hozir necha yoshlar? 9 yosh. Bular? Bu 7 yosh. Bular? 4 yosh. Mana ko'ryapsiz, 9 yosh, 7 va 4 yoshli yosh bolalarni katta qilayotgan o'zimizni vatandoshimiz, singlimiz, mana shu bir mo'tabar ona juda xotirjam bolajonlarni tarbiya qilish o'rniga ko'chada sarson shularning tirikchilik g'amida bir qaysidir restoranda 15 kun bolalarni yonlariga olib olgan holatda salat tayyorlaydilar. Kuniga 80 ming so'm pul uchun. Ana ko'ryapsizmi, bu hammasi bir-biri bilan chambarchas bog'liq muammolarda hal etilishi ham bir-biri bilan bog'liq. Bularni hozir biz muammosini nafaqat uy masalasida, balki tirikchilik g'amidan ham xalos etish ma'nosida, bolalarni o'qitish ma'nosida ham safarbar bo'lishimiz kerak. Chunki yolg'iz onaga qiyinda bir ayol kishining yelkasi uchun shuncha dard men tasavvur ham qila olmayman. Bir uyda o'zingiz xotirjam 3ta bolani uyda olib qoling bir kun. Ko'rasiz. Boshingiz achib ketadi. Taxmin bularni sabriga tasanno. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Alloh sizga sabr bersin, kuch-quvvat bersin. Shu bolalarni haqiqatda o'ylaganingizdek, qoriyami maylida, ahli ilmmi kim bo'lsa ham komil bir xolis bir yaxshi inson qilib tarbiya qilib katta qilib oling. Alloh sizga bunga imkon bersin, ilohim. Ikkita bitta xonangiz. Shu bitta. Unisi oshxona. Ha, unisi oshxona. Nima ovqatlarni yaxshi ko'rasiz? Qaysi ovqatlarni yaxshi ko'rasiz? Bolalarim xudo berganiga sabr qilib yeyaveradi, tanlamaydi. Yo, mayli, eting, yaqa qaysi yaxshi ovqat yaxshi ko'rasiz? O'zingiz yaxshi ko'radigan ovqatingiz qaysi? Palov. Shashlikmi, kabobmi? Ha? Kotletmi?
Nima yaxshi ko'radi akangiz? Alloh shu narsa bersin. Subhanalloh. Oh, ya Rahim. Ay, çok kızım ha. Vay, insan versin bizler. Zor yangilik aytayman sizlarga. Inshaalloh sizlar tez kunda yangi sog' bo'lasiz. O'zingizlarni uyga qo'ying. Yaqin joyda uch tana yangi uy hadya qilamiz inshaalloh azizlar. Hozir ularni o'zlarini shaxsiy kartalarini e'tiboringizga havola qilamiz mana shu oila uchun. Xolis Alloh yo'lida gunohlaringiz mag'firatini tilab, Alloh roziligini tilab, tavbalar qilib ihson qiling. Ihson qiling, yordam qiling. Nafaqat uy balki kerak bo'lsa 10 tuyga yetadigan ihsonlar yig'ilsin. Mening ishonchim komil bunga. Ihson qiling, hozir ihson qiling, tez kunda, tez fursatda bular muammolardan xalos etib, uyga ko'chirib qo'yib, ularni kimdir otalikqa olishini ta'minlab, har oy keladigan daromadlarni qilib, bolalarimizni o'qishiga sharoitlar qilib beraylik. Bu bizning burchimiz, vazifamiz. Abdurahmonjon, qarang bu qizimizni. Qizim. Sizlarni deymoqda qarang. Nima degiz keladi? Hozir keldiz, bu narsalar o'tgandi qalbingizdan. So'z kemada ochiqni aytsam, so'z kema. Biz o'zimiz bilan ko'proq ovora bo'lib qolarkanmiz. Bugun payt juda o'zimizni o'ylaydigan bo'lib qoldik. Mana shu vaqtga kelarkan men atrofga nazar solish o'rgandim. Nima aytishadi, egoist bo'lib qolyapsan deydi haqiqatda. Biz aytamanki, har doim mana shunaqa xonadonlarga kirganda biz berganimizdan ko'pini olib ketamiz. Siz tasavvur ham qila olmaysiz. Bu nima dunyo matohlari-ku, lekin biz olib chiqib ketadiganimiz, uni dunyoda hech qaysi bir pullarga sotib ola olmaysiz. Men aytamanki, biz ehtimol ularni oldiga dunyo dasturxonini yozgandimiz. Lekin Alloh oxiratda bizni oldimizga jannat dasturxonini yozishi aniq. Allohning ziyofati turibdi oldimda. Buni mukofot faqat mana shu. Shu sizlarni ruhlantirsin, shu sizga kuch bo'lsin. Mana shu sizni himmatingizni yanada keng qilsin, katta qilsin, cheksiz qilsin. Allohning yo'lida hech ham sanab bermang. Eng yaxshisini bering, eng zo'rini bering va xuddiki oxirgi imkoniyatingiz bugun bo'ldi, so'nggi nafasingiz chiqib ketadigandek ulgurib qolishga shoshilib bering. Mana bu yerda Vaqf Xayriya jamoat fondi nomidan inshaalloh sizga uylarni olib berib hadya qilgunimizga qadar 30 milliondan ziyod pul olib qo'yasiz, bolalaringizga ishlatasiz. Ham ko'stlaringizga Xudo xolis bu yog'i hammasi yaxshi bo'ladi. Hech qachon esinglardan chiqarmanglar. Sizlar bizdan davomchimisizlar. Xo'p, katta bo'lganingizda, katta bo'lganingizda sizlar ham yaxshilik qilasizlar. Odamlarni mushkulni oson qilib ko'rga yaraydigan bo'lasizlar. Odamlarga haqiqat yetkazadigan bo'lasizlar. Yaxshilikni aytib, yomonlikdan qaytaradigan bo'lasizlar. Xursandmisizlar? Mashalloh. Qani bir duo qiling. Chalik meni bolalarimni hurmat qilib, sog'inglar. Kepsiz aka. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Bergan xayrlaringizni Alloh tarvohida qabul qilsin. Ukamizga ham Xudo farzandlar bersin. Amin. Mana niyatga kelgan bo'lsalaringiz, Alloh niyatlaringizga yetkazsin. Jannatlarga kiraylik ilohim. Alloh. Katta rahmat. Juda ham go'zal kun bo'ldi. Kutilmagan holat bo'ldi bugun. Uchoyman, salomat bo'ling. Xayr. Nima deyishdi, bilmay qoldik rosti. Hamma gaplaringiz joy namoz ustida. G'oyibona duoda aytgan Alloh. Rahmat.
Vaqf Xayriya Jamoat Fondi. Birgalikda biz katta kuchmiz.